Assalomu alaykum. Mana bugun faollar bir piyola choy ichib, bir suhbatlashaylik. Qachongacha faqat telefon orqali bir-birimiz bilan suhbatlashib yuribmiz yoki 2-3 nafar ko'rishamiz, bir 10-15-20 nafar ko'rishaylik dedim. Mana ko'rishib, suhbatlashib, bir piyola choy ichib o'tiribmiz. Lekin mana ijtimoiy tarmoqlarda ham juda qiziq-qiziq voqealar bo'layapti. Mana shovvozlar tandirlarni kelib ko'rayapti, o'choqlarda ko'rayapti. El har xil munosabat bildiryapti. Endi hokimlar, bizning fikrimizcha, xonadonga kirib, o'choqni, o'sha oshxonani, холодильник ni ko'rishdan ko'ra ko'proq mana shu ish o'rinlari yaratilib, aholi bir yuqori daromad topish yo'lida shart sharoit yaratilishiga xizmat qilsa, ana unda boshqacha bo'ladi. Sabab, mana bugungi kunda xalqimiz o'ta tushkun kayfiyat, jamiyat depressiyada, ancha tushkunlikda, charchagan, kayfiyati yo'q. Chunki ishini tayini yo'q, daromadi past. Daromad yuqori bo'lsa, daromadga qarab xonadonni ham obod qilib, gulday qilaveradi. Ha, endi ishni tayini bo'lmasa, daromad bo'lmasa, kayfiyati bo'lmasa, qo'li ishga bormasa, qanaqasiga ro'zg'orga ham qaramaydida. Ro'zg'orni obodligi ham kayfiyatdan kelib chiqadi. Hozirgi mana yetishmovchilik sharoitida ko'plar ertadan kechgacha qanaqa qilib kechda borib qozonimni qaynatsam deb ko'ryapmizku hamma joyda. Mana o'shanday sharoitda hokimlarni bu xonadonlarga kirib, nihoyatda ayollarga ayniqsa og'ir gaplar gapiryapti. Nima ishing bor? Uni qizini o'sha yulduzi yulduziga qo'shganlar bilan bir oila quradi, o'sadi, o'nadi. U nima degan gap? Qaysi bir tumanda man maqolani o'qidim, bu o'sha kirgan xonadonni aytyaptiki, bu xonadondan qiz ham olmaydi. U qanaqa hokimning gapiga qarang, a? Uning tafakkuriga qarang. San shuni ham deysanmi? Hokim bo'lib turadi. A? Qarang endi viloyat hokimlari. Man ko'zim tushib qoldi. Tandirni ochib qarayapti, kelin qayerda deyapti. A uyda xonadon yosh yigit. Ovozidan eshitiladimi, qo'rquvda javob beryapti. Ya'ni o'zini oqlashga, shu ayolini bu mana u yerda edi, bu yerda edi, o'z xonadonida bostirib kirgan hokimga qo'rqib javob beryapti. Bu qanaqa gap? Bu yaxshi emas. Bu bunday usul bilan, bunday munosabat bilan hukumatga bo'lgan xalqning hurmati yuksalmaydi. Ishonchi yanada pasayib boradi. Ishonmaydi, hurmat qilmaydi. Shu kerakmi? Shunday yo'l bilan shu hukumat va uning hokimlari obro'y topadi. Xalqning ishonchiga qozonadi. Bu yaxshi emas. Kir, so'ra, nima kamchilik, nima sharoit qilaylik, nima bizga nimani so'raysiz, nima iltimosingiz bor, nima qilsakki hayotingiz yaxshilanadi, yengillashadi, kayfiyatingiz ko'tariladi deb bunaqa so'rash kerak. Nima deysiz? Mana akam Farg'ona Buvaydadan kelganlar, mana menga tashlab berganlar, mana kompyuterda chiqarib oldim. Mana bu o'zi ham aka, mana bu Buvayda tumani ichki ishlar boshqarmasini boshlig'i, mana podpolkovnik ham Ahmedov. Mana bu sizga telefonlaringizni tekshiraman, tekshiribga ruxsat so'rayotgan ham Ahmedov. Bular aka ukami? Ichki ishlarda hammasini familiyasi Ahmedov. Bilmadim. Ha, mana ota bola. Man qarab chiqdim, qarang. Bu akam. Faol, siyosiy faol. Biz mana Xaloskor Xalq Demokratik Partiyasi tashabbuskorlari Telegram guruhini tashkil qilganmiz. Nega? Mana XXDP tashabbuskorlari nomi. Siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunning 6-moddasida aytilganki, partiya tuzuvchilar, ya'ni siyosiy partiya tuzuvchilar tashabbuskorlar bo'lib, kamida 50 nafardan kam bo'lmagan tashabbuskorlar bo'lishi kerak. Shuning uchun biz tashabbuskorlarning Telegram kanali. Mana bu yerda Buvayda tumanida mana akamga nisbatan shuncha ish yurg'izibdi, noma'lum shaxslar tomonidan ochilgan deb yozyapti bu yerga bizda. Telegram kanal tashabbuskorlar Telegram kanali qanaqasiga? Noma'lum. Mana biz hammamiz o'tiribmiz. Shu Telegram kanal biz mana tashabbuskorlarning bir qismi o'tiribmiz. Ha, tashabbuskorlar soni ko'p. Masalan, tashabbuskorlar biz ro'yxatini qilib, mana tashabbus desa 50 mingdan ham ko'p. Mani qo'limga yuborgan hammasi. Turib har doim kelib tushibdi mana biz blankalar to'ldirib yuboradi aka. Endi akam faol. Telegramda birlashaylik, orqaga qaytmaylik, qonuniy yo'l bilan. Orqaga qaytishga yo'li yo'q. Avlodlarimiz uchun birlashaylik, vatanni, yurtni obod qilaylik deb yozadilar. Meni nomimni yozadilar. Mana bu yerga har bir varaqda mening nomimni yozgan. O'sha o'rga. Ya'ni akam meni nomimni atab yozadilar-da, Nazar orqaga qaytishga qaytmaymiz, olg'a bosamiz deb yozadilar. Endi shuni akamni Telegram guruhini tekshirish uchun bu oyda tuman prokuroriga kiritishibdi ruxsatnoma. U ruxsat qilaman, tasdiqlayman, telefonni tekshirib chiqinglar deb ruxsat beribdi. Qara qay daraja. Endi nima degan? Akamni diniy masalalarda ularga mutlaqo aloqasi yo'q. Ular qarangki, siyosiy yondashmaydida. Go'yoki nom nishonsiz diniy o'shani ular tarqatayotgan emish. Ana akam keyin de sudga chiqarishibdi. 2 million 60 000. 60 ming jarimaga tortibdi sud qilib. Akam u jarima boshqa ish emas, shashma deb belni bog'lab, qattiq kurashga kirishib, Farg'ona viloyat sudida hammasini joyiga qo'ygan. Дело ni hammasini bekor qildirib, orqaga qaytarib, akam aytyaptiki, endi men buni avlodlarimiz ham bilsinki, o'zining qadr qimmat or nomusi uchun kurashishini men oxirigacha olib boraman. U jarima u boshqalar uchun emas. Yoshlarga o'z haq huquqini talab qilib kurashishni ko'rsatishimiz kerak deyaptilar. O'zimiz hayotimizda deb. Ana endi akam hozir bu Farg'ona viloyat sudi bu yerga qarorda ana Oliy sudga shikoyat qilishga haqlisiz deb turibdi. Akam endi mana bularga men mana shunaqa boshqalarga shunaqa haq huquqiga poymol qilishmasdan, huquqlariga tajovuz qilmasdan, kamsitmasdan, g'o'dda yemasdan, qonunlarni poymol qilmasdan, qonunga itoat qilib o'sha formadagilar xizmat vazifasini bajarishini ko'rsatish uchun ana endi man Oliy sudda bularga xususiy ajrim chiqarib jazo ko'rishini so'rayman deyapti. To'g'ri. Va zarur bo'lsa boshqa sudlarga ham, xalqaroga ham boraman. Chunki yoshlar o'z haq huquqi uchun birlashib kurashishni biz o'z harakatimiz bilan ko'rsatishimiz kerak deyapti. Marhamat, aka. Assalomu alaykum, aziz Havaskor Xalq partiyasini tashabbuskorlari, aziz vatandoshlar. Mana domla aytganidek, 2-iyun kuni ichki ishlardan chaqirib Akamni kechirasiz, ismlari Ma'mur aka. To'liq o'zingiz aytib qo'ying. Men Bo'yda tumanidan Tojiboyev Mamrali Ismoilovich bo'laman. 2-iyun kuni nima ichki ishlar bo'limiga chaqirdi. Men bordim soat 15da. Borganimdan keyin men endi telefonimni olib bormaganman. O'sha kuni ichkariga olib kirib gaplashdi. Xullas, telefonni olib kelish yo'llarini reja qildi. Ilojini topmadida menga javob berib. Ertaga soat 9da telefonni olib kelasiz. Kelib uyda damni olib, ertasi kuni 9da bordim. 9da borganimdan keyin, xullas, soat 6gacha telefonimdagi bor yozishmalarimda skrinshot qilib oldi. Buni, dedi, Farg'ona viloyatiga ekspertizaga jo'natamiz, dedi. Javob chiqqanda chaqiramiz, dedi. Ha, xo'p, dedim. Menga ruxsat berdi, ketdim. Xullas, 8-avgustgacha indashmadi. 8-kuni chaqirdi. Bordim. Ya iyul, 8-iyulmi? Avgust. Bugun. Bugun 8-avgust. Bugun 8. Ha, iyul. Iyul. Man qaradim, iyul mana materiallar. Iyul, to'g'ri. Iyulda chaqirdi, bordim. Borganimdan keyin bu yerda участковый Mamajon Olimjon дело ni tayyorlagan ekan. Uni ichida oxirgi varag'ida mana tergov materialini xulosasi bor ekan. Xulosani o'qib ko'rib qo'l qo'ying, dedi. Xulosada Tojboy Mamrali Ismoilovich ishida jinoyat alomati yo'q. Shuning uchun to'xtatildi bu jinoyat ishi, dedi. Ha, xo'p, uni o'qib ko'rib qo'l qo'ydimda, endi, dedi, uni sudga olib kirib chiqamiz. Sizni ishingiz bo'yicha nimani MJKni 202-prim 1-moddasida ko'rsatilgan nima bor? Ma'muriy. Ma'muriy huquqbuzarlik. Huquqbuzarlik bor, dedi. Keyin endi iloji yo'q. Ha, xo'p, dedim, kirdik. Kirgandan keyin дело ni sudga berdi Sarimsoqovga. U дело ni betidan ko'rib turib, betki qismida bor endi bu. Ko'rib turib, siz, dedi, bu kanalga, dedi, qachondan buyon a'zosiz, dedi. Bo'ldi, men aytdimki, shu bir 2 oylar bo'ldi, yo'q desam, siz a'zo bo'lgan kanal bu taqiqlangan kanal, dedi. Boshqa gapga o'tmadi. Shu bilan keyin boravering deb, 3 kundan keyin keladi. Bu Sarimsoqov aytyapti, sudya. Sarimsoqov sudya aytyapti. Keyin 3 kundan keyin bordik, hali участковый yonida tergov guruhi xodimi bor bitta. Keyin uchalamiz kirdik, navbat keldi, yana sudya zaliga kirdik. U o'tirib menga aytyaptiki, sizni, dedi, ishingizda, dedi, anavi MJKni 202 prim 1-moddasi bo'yicha bazaviy hisoblashda 5 barobar miqdorda jarima tayinlanadi, dedi. Bo'ldi, boshqa gapga o'tmadi. Men aytdimki, yo'q, o'rtoq sudya, dedim, bunda meni hech qanaqa aloqam yo'q-ku, dedim. Bu siz belgilay turgan статья bo'yicha meni hech qanaqa aloqam yo'q. Men jinoyatchi emasman, dedim. Huquqbuzar emasman, dedim. Siz o'rganib chiqing material, dedim. Dedim, shu bilan keyin bo'ldi, sud tugadi, dedi. 3 kundan keyin kelib qarorni olib ketasiz. Ha, xo'p, men endi chiqib ketdim. 3 kundan keyin borib, ham qarorni ham oldim, materialni kopiyasini ham oldim. Oldimda endi uyga borib uni obdan o'qib ko'rdim. Ko'rsam, bari poyma-poy materiallar. Haligi yerda o'sha M. Ahmedov начальник iga yozyapti. Bu Tojiboy G'ulom Ahmedov, начальник. Начальник Boshqa. Ahmedov. Keyin Tojiboyev nimasida, dedi, noqonuniy miting o'tkazish uchun odamlarni chorlagani aniqlandi, deyapti. Gapga. Endi buni ichida, materialni ichida haligi miting to'g'risida gap ham bo'lmagan. Endi u haligi podpolkovnik boshliq, ИБ ni boshlig'i. Hozir bir minut. Akam aytayotgan gap bizda o'sha XXDP tashabbuskorlari Telegram kanalida yozib turadilarki post. Shu bo'yicha ketyapti. Go'yoki bu ham o'sha Telegram kanaliga samimiy yozadilar, xon birga yashaylik, olg'a bosaylik deb, orqaga qaytmaylik deb. Endi bu M. Ahmedovni o'sha bildirgisini o'sha начальник ongli ravishda o'qib ko'rgan bo'lganda, o'sha odam shunga qo'l qo'ymaslik kerak edi. Qani buni asosi? Xo'p, bu nimaga jalb qildi odamlarni? Qayerda, qaysi manzilda, kimlarni jalb qilgan? Uni ko'rsatganda bu haq bo'lardi. U yo'q, asos yo'qda endi. Yo'q narsaga bu ruxsat beryapti. Bu so'rayapti-da shunaqangi tezkor tadbir o'tkazishdi. U ruxsat beryapti-da, keyin bu tadbirni boshlayapti. Tadbirni boshlab bo'lib, meni chaqirib, mana bu telefondagi bor materiallarni olib bo'lgandan keyin endi bitta Mamatqulov degan xodim, tergovchi. U prokurordan sanksiya olyapti. Tojiboyev Mamirali ishida diniy materiallar saqlangan telefonida, tarqatgan, shu to'g'rida biz aniq xabar oldik deyapti. Ha, uni ham asosi yo'q. Prokuror jonivor ham hech o'qimasdan, ko'rmasdan unga rozilik beryapti. Rozilik beryapti-da, o'sha tezkor tadbir o'tkazishda ИИБ boshlig'iga jo'natyapti. ИИБ boshlig'i men roziman o'tkazishga deb, u ham imzo qo'yyapti. Endi bu yerda ham asos yo'q. Yo'q narsaga endi meni sudga yetalayapti. A sud haligi sarimsoqni ahvolini qarang. Bu materialni tanishmasdan turib, сразу o'sha bazaviy hisoblashni 5 baravari miqdorida menga jarima yuklayapti. Mana shu o'sha sarimsoq nimani Yo'q, prokuratura prokuror Sulaymonov. Sulaymonov. Mana ruxsat beraman deyapti. Bu yoqda telefonni titkilashga mana bu oyda tuman prokurori M Z M Sulaymonov. O prokuror Ha, yo'q. Aka, bir fikrimizni bildiramizda, ho'p aka, bu yog'ini davom eting. Endi shu yerda prokuror obdon o'rganib turib, ha, buni ichida qani o'sha sen aytgan diniy materialni tarqatganiga asos bormi? Aka, o'shani ko'rsatchi deganda bu yo'q narsa edida. U sanksiya berishi mumkin emas edi bu yerda. Bu ish qo'zg'atilmas edi. Mana endi bari haligi bitta yolg'on ikkinchisini yetalab keladi degandek, haligi M Ahmedovni yolg'oni bilan nima ham aybdor, nachalnik ham aybdor, ИИБ boshlig'i, prokuror ham aybdor, a sud o'tkazgan sud raisi ham sarimsoq Ya aybdor. Hozir aytadilar, sud qarorlarini bekor qildirilganda viloyat bosqichida. Endi bu sarimsoqni menga qo'ygan jarimasini ustidan men norozi bo'lib, viloyatga chiqdim, apellyatsiya berdim. Apellyatsiya berdim, o'rtada bir hafta o'tib chaqirdi, o'sha tumanni o'zida ВКС orqali sud qildi. Keyin sudda men bularni to'liq ro'y-rost ko'rsatdim. Mana material seni qo'lingda ham turibdi. Mana shu yerda shunaqa shunaqa deb hammasini ro'y-rost aytib berdim. Aytib berganimdan keyin xullas u qaror qabul qildida, 3 kundan keyin men chaqirgan kuniga bordim, borsam qo'limga qarorni berdi. Qaror bergandan keyin o'sha yerda o'zida tashqarida chiqib o'qidim. O'qisam, haqiqatda bu yerda tuman sudini qarorini bekor qildi. Ha, bekor qildida, haligi tayyorlagan ИИБ materiallarini o'zlariga qaytarib yubordi. Endi ular nima qilishi menga qorong'i, bilmayman. Endi bu yerda mana bu yerdagi bo'lib o'tgan voqealar shu. Endi Farg'ona viloyat sudidan men hozir yana jinday kamchilik, norozi bo'lib turgan yerim, sudda bularga ajrim bermadi. Chora ko'rish haqida. Chora ko'rish haqida ajrim bermadi. Meni moddiy zararim to'g'risida gapirmadi ham. O'shanisidan norozi bo'lib, men endi Oliy sudga murojaat qilishga majbur bo'ldim. Arizani yozib, через pochta jo'natib yubordim. Endi nimada, Oliy sudda qanday qaror qabul qiladi, menga qorong'i. Lekin buni ham kuzatib boramiz, ko'ramiz. Oliy sudda Natijasini. Akam so'rayaptilarki, u moddiy ma'naviy zarar emas. Akam huquqlarimni poymol qilib, meni manday ham asabimga, sog'ligimga ta'sir etib ishlagani uchun bularga nisbatan xususiy ajrim chiqarasam, bularga qonuniy chora ko'rish uchun mana shu ichki ishlar bu yoqqa hali tezkor vakili Ahmedov, yana bu oyda tuman ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i ham Ahmedov, prokurori Sulaymonov, sud qilgani Sarimsoqov. Bu to'rttasi. Mana sen Oltita deydi. Ha, yo'q, men to'rttasini nomini. Mamatqulov bor. Sani Sarimsoqov, sen prokuror Sulaymonov, ichki ishlar boshlig'i Ahmedov. Senlar, mana biz shu yerda o'tirganlar hammamiz mamlakatimizda biz tuzmoqchi bo'layotgan tuzum albatta ro'yxatdan o'tganmiz. Albatta o'tamiz. Million nafarlar birlashadi bu marta. Endi ha biz mana shu tuzmoqchi bo'layotgan Xaloskor xalq demokratik partiyasini tashabbuskorlarini bir qismi. Mana biz tashabbuskorlar sonimiz ko'p. Sen bilib qo'ysan prokuror, sen Sarimsoqov, sudya. Senda malakali bo'lsang, xolis beg'araz bo'lsang. Ha, bu nima degani? Hamma hujjatda yozib qo'yibdi. Shu har bir varaqda mening ismim bor, men bilyapman. Ha, chunki shu tashabbuskorlar meni yetakchi qilib olib yurishibdi-da endi. Ha, o'shaning uchun mana biz tashabbuskorlar siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunning 6-moddasida aytib qo'yibdi. Siyosiy partiya tuzuvchilar kam 50 kishidan kam bo'lmagan tashabbuskorlardan iborat bo'lishi kerak. Bu tashabbuskorlar tashkiliy qo'mita tuzadi. Tashkiliy qo'mita tuzib, partiyaning ta'sis syezdini tayyorlaydi. Uni bu tashabbuskorlarning vazifasi partiyaning dasturini ishlab chiqaradi, nizomini ishlab chiqaradi va qonunda belgilangan tartibda O'zbekistonning kamida 8 ta viloyatidan, shu jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasi va Toshkent shahrida bo'lishi shart. 8 ta joydan kamida 20 ming O'zbekiston vatandoshlarining mana shu partiyaga birlashuvchilarning imzolarini mana shu tashabbuskorlar to'plab tashkil qiladi. Ammo qonunni sen bilmasdan qanaqasiga taqiqlangan deb. Bizmiz o'sha XXDP tashabbuskorlari Telegram guruhining a'zolarimiz biz, tashabbuskorlarimiz. Domla, shu yerda men bitta shularga murojaatim ham borda. Mana prokuror ZM Sulaymonov, sudya Sarimsoqov. Sarimsoqov, IIBni boshlig'i Ahmedov. Ahmedov, yana tergov guruh xodimi Ahmedov, yana bitta turib tergov guruh xodimi Mamatqulov, bitta участковый noziri Olimjon Mamajonov. Bularni endi mana o'zlari qo'li bilan tayyorlagan hujjatida bari noqonuniy, qonunga asoslanmagan. Bir odamni yolg'oni bilan shuncha narsa kelib chiqyapti. Yo'q, bu mana hammasini imzosi, hammasini ismi turibdi. Bular javob beradi. Endi Bu huquqlarimizni mensimaydiganlarni o'rnini ko'rsatamiz. Mana shu qonunga bular qonunni poymol qilyaptimi? Bularni joyini ko'p bora aytib kelyapmiz. Bular javob beradi. Mana Sulaymonov prokuror, Sarimsoqov sudya, Ichki ishlar bo'yicha boshqarmasi boshlig'i Ahmedov, mana bu hujjatlarni undan ruxsat so'rayotganini участковой mi, tezkor vakilmi Ahmedov, Vakil Ahmedov. Sanlarni hammalaring javob berasan. Shu el farzandlarni tuqqan, yuvgan, taragan, o'qitgan, kiyintirgan, bugun ham kiyintirib, senga har biringga maosh berib qo'yibdi. Sanmi hali bizni huquqlarimizni poymol qiluvchi? Sanlar javob berasan. Domla, mana shu materialni tayyorlagan mana shu xodimlardan shu respublikamizdagi boshqa xodimlar ham ko'zimni ochib o'ylab Xulosa chiqarsin. Xulosa chiqarish kerak. Bizda tashabbuskorlarimizga yo'liga partiya tuzamiz desa, darrov yo'liga ko'ndalang chiqib, uni birlashmaga yetalamaslik kerak. To'g'ri. Ha, endi bular qonun oldida javob beradi hali. Bular nimada? Oliy sudda. Oliy sudda qonuniy javob beradi, qolganlar ham bundan o'rnak olsin. Aka, biz bu partiyani albatta tuzib, To'g'ri. ro'yxatdan o'tkazamiz. Bu marta. Xudo xohlasa, inshaalloh millionlab birlashadi. Birlashadi. Xudo xohlasa. Birlashadi. Yoshlar ham ko'p. Lekin mana bunga o'xshaganlar taraqqiyotga to'siq bo'layotganlar, xalqning erkini bo'g'ayotganlar, bular javob beradi. Hech yoqqa bormaydi, qochib qutulolmaydi. Va shunday qilib akam mana o'sha haq huquq uchun kurashishni, or nomus uchun kurashishni, birlashib kurashishni yoshlarga namuna bo'lib ko'rsataylik. Oxirigacha man bu deyaptilar. Mana Shozod. Mana o'g'limiz yosh, yuragida o't yonib turibdi. Mana Buxoro viloyatining G'ijduvon tumanida. Mana yoshlar vakili, ana yoshlar vakili pastda u yerda o'tiribdi. Qani, Shozodjon? Assalomu Yoshlar, Men Buxoro viloyati G'ijduvon tumanidan Tojiddinov Shahzod Ulug'bek bo'laman. Mana shu Xaloskor xalq demokratik partiyasini a'zosiman. Shu partiyani inshaalloh ro'yxatdan o'tkazamiz. Aytmoqchi bo'lgan gapim, ayniqsa yoshlarga, mana shu yoshlar birlashib, shu partiyamiz atrofida yig'ilib, mana shunaqa bir tinch yo'l bilan, qonuniy yo'l bilan ro'yxatdan o'tkazib, o'zimizni kelajagimiz uchun mehnat muhojir bo'lmasdan, chetga chiqmasdan, qora mehnat ishlamasdan, o'zimizni vatanda shu ishchi o'rinlar yaratib, boshqa davlatdan o'zimizga qaytanga ishchilar olib kelib ishlasak yaxshi emasmi? To'g'ri. Shuni o'rniga biza borib Koreyaga yoki yoshlarimiz Rossiyaga, Rossiyadan Ukrainani urushga olib ketilyapti-da yoshlarimiz qanchasi. Yo bo'lmasa ayol qizlarimiz Turkiyaga, qo'polroq qilib aytsam, ketadi-da. Bu bizani g'ururimizga ta'sir qiladi. Bu ozgina tepadagilar o'ylab, aqlini ishlatib, bu mol dunyoni o'zi bilan olib ketolmaydi hech qachon ham. Shu yerda o'zimizni yurtda ishchi o'rinlarini yaratib, yoshlarga o'rin berib, joy berib, undan ko'ra shu o'zimizni vatanimizni taraqqiyoti uchun harakat qilsak, albatta yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Va shu yoshlarni mana shu partiyaga birlashishga chaqirib qolaman. Hammaga rahmat. Rahmat. Yashang, rahmat. Rahmat. Nodiraxon, Shahzodaxon. Mana hozir bular gapirdilar, u Konstitutsiyani 33-moddasida odam fikr bildirishi, tanqid qilishi, muhokama qilishi huquqi berilgan har bir odamga. Hatto maydonga chiqib e'tiroz bildirishga, norozilik mitingini o'tkazish ham Konstitutsiyada yozilgan. Endi anaqa sizga nisbatan, misol uchun, hozir ayblov qo'yilmoqchi bo'lgan, keyin birdaniga diniyga o'tishmoqchi bo'lgani, bu endi albatta o'yin bo'lyapti-da. Просто xalq qanchalik siyosiy savodli, bilimli bo'lsa, o'sha o'zi nima qilayotganini, nima xohlayotganini biladi. Bu qaytanga davlatni rivojlanishiga yaxshi turtki bo'ladi-da bu narsa. To'g'ri. Keyin anaqa sal deputatlar ham, parlamentda o'tirganlar ham, xalqdan oy olayotganlar ham o'ylab ish qiladi, chiqarayotgan qarorini anaqa tosh taroziga tortib qiladi-da. Keyin u kelajakka anaqasini o'ylaydi. Shuning uchun qancha ko'p faollar birlashsa, bu yaxshi tarafga albatta. Yashang. Yashang, rahmat. Rahmat. Yo'q, bu albatta yaxshi tarafga. Просто yoshlar ham ko'payishi kerak buni orasida. Albatta. Keyin hammani fikr bildirishga, tanqid qilishga, partiya ostida birlashish, hatto tarixda Birlik partiyasi ham birdaniga birlashmagan. Ular 1-2 yil davomida yig'ilib, majlislar qilib, anaqa muhokamalar qilib, keyin 3-yili rasman ro'yxatdan o'tishgan. Birlik partiyasi ham 3-yili ro'yxatdan o'tgan. To'g'ri. Shuhrat aka, Shahnozaxon. Assalomu alaykum. Men ham shu ukamiz Shahzod va Nodirani gaplariga qo'shilaman. Ular fikrlarini qo'llab-quvvatlashimiz kerak hammamiz. Ukamiz aytishi bo'yicha biz o'zbek ayollar judayam xor bo'lyapmiz. Xor bo'lyapmiz. Ayniqsa internetlarda ko'ryapman, Turkiyada qizlarimiz ko'p bo'lyapti. O'ldirish, kim tomonidan uni bilmaymiz. Faqat qullikka boryapmiz-da chet davlatga. Bizda O'zbekistonda bizni ayollarimiz uchun e'tibor yo'q. Menga aytishyapti-ku, Turkiya nihoyatda korrupsiya o'ta kuchaygan davlat deyapti. Ana bizdan boradi, pulini oladi, 300 dollar deyapti, hani ishchi viza beramiz deb. Pulni qabul qilib oladi, lekin bittasiga ham bermaydi deydi. Hammasiga rad etadi. Faqat pul olish deydi. Ana endi ular. Zavod, fabrika bu joylarga ishlayolmaydi deydi. Endi unday joyda ishlasa kamida $1000 olish kerak deydi. Lekin viza, ishchi viza bermaydi deydi. Natijada nima qiladi deydi. O'zini ko'zi bilan ko'rib o'sha yerda yashaydilar. Natijada ular uylarda o'sha xo'jalikni tozalaydi, qariyasiga qaraydi, unisiga qaraydi, bunisiga qaraydi deyapti. Endi bunday ishda ham asosan turklar xotin qizlarni oladi deydi. Endi u yerda nima ishlar bo'layotganini endi qo'yavering. Xudo biladi. Axir, ha, Xudo biladi. Axir, bizning o'sha singillarimiz, qizlarimiz, xotin qizlarimiz axir hozir mana qaysi kunlari ham ijtimoiy tarmoqlarga Turkiyadagi jurnalist singillarimiz bir soatlab intervyu beryapti. Turklarda o'zbek xotin qizlari nihoyatda yengil tabiat deb to'liq miyasida mana yengil tabiat degan fikr to'liq muqim o'tirib qolgan deyapti. O'zbek xotin qizlari desa bo'ldi, yengil tabiat deb qaraydi deyapti. Kechagina bir yigit aytyaptiki menga telefon qilib, nima ish qilyapsan desam, 50 ta mol boqamiz deydi. Sandan sizdan boshqa bormi desam, bor deyapti. Domla, shunaqa, agar bir aylandim, menga turklar aytyapti, nega xotin qizlar hamma joyda o'zbek xotin qizlari yengil tabiat, nega sizlarda ularda uyalib ketadi, qochib ketgim kelyapti. Endi yurib bo'lmaydi, mana bunaqa deyapti. Qarang, endi Turkiyadagi holatni kerak bo'lsa Rossiyadagidan yomon deyapti. Juda bunaqa kerak bo'lsa uradi. Ha bo'lmasa nechtalar mana ko'ryapsizlar hali maydalab. O'sha yerlarda qancha xotin qizlar. Endi Rossiyalarda deyapti bir xalqaro jurnalist mening. Agar tepadan kuch ishlatar topshiriq bersa ular bunday bajaradi, ko'rmalatadi, tekshiradi, boshqa qiladi. U yerda yoppasiga shunday qiladi deydi. Manaqa o'zbek nihoyatda xorlangan, nihoyatda xor. Kecha aytyapti o'sha. Samolyotdan borib tushdim deydi. Hamma millatlar ketyapti. Indamaydi deydi. Hatto deydi, ana Hindistonligimi boshqa o'zbeklarni hammasi bir xonaga, zalga olib kirib, bittalab tekshiryapti deydi. Endi bitta bola hali telefonlarni oldi. O'sha tilni bilmovdi deydi, mana bu engagiga deydi, shunday soldi deydi. Mana politsiyasi deydi. Mana ahvol qanday? Qachongacha bizning millatimiz xotin qizlari ayniqsa qanaqasiga bunchalik xo'rlanadi? Hatto urush davrlarida ham mana shu turli o'sha turli davrlarda axir bostirib kelgan-ku. Arablar ham, mongol, mo'g'ullar ham, boshqalar ham bostirib kelgan holatlar bo'lgan-ku. Endi u vaqtda ham xotin qizlar bu qadar xo'rlanmagan. Hozir yoppasiga mana ixtiyoriy, majburiy xo'rlanishga boryapti. Nimada? Ish o'rinlari yo'qligida. Bu yerda o'sha daromad topib tirikchiligini o'tkazishga shart-sharoit yo'qligida boryapti. Bizni partiya tuzib birlashishdan maqsad kelinglar, yurtimizga bir erkin hayotni biz ham tashkil qilaylik. Qonun hamma uchun barobar bo'lsin. Qonunga hammamiz bir xilda itoat qilsak, o'zaro shundan intifoqlik ham kelib chiqadi. Birlik ham, hamjihatlik ham keladi. Bir-biriga munosabat ham, o'zaro bir-biriga salbiy ta'sir etuvchi o'rniga mana ijobiy muhit shakllanadi. Shunga endi biz ish o'rinlari yaratish qiyin emas deb aytyapmiz-ku. Faqat davlat, hukumat, aniqroq hukumat xalqqa erkinlik berish kerak va ish o'rinlari yaratilishga yaratmasin, yaratmaydi. Shart-sharoit hozirlash kerak. Avvalo erkinlik ber, qonun ustuvorligini ta'minla, ish o'rinlarini yaratuvchi birinchi navbatda kimlar yaratadi? Tadbirkorlar yaratadi. Tadbirkorlarga nima kerak? Erkinlik kerak. Aralashma, ey hokim. Tadbirkorning ishiga aralashma, burningni tiqma. U nima ishlab chiqaradi? Qanday ishlab chiqaradi? Qayerga sotadi? Kim bilan shartnoma tuzadi? Kimga chiqaradi? Nima ishing bor sen? O'zi biladi u. Qo'lingdan kelsa tashqi bozor topishga yordamlash. Mana sening vazifang. O'sha tadbirkorlikni rivojlantirishiga infrastrukturalarni rivojlantir, yo'lni tekis qil, suv ta'minoti, elektr uzilmasin, gaz uzilmasin, mana bunday sharoitlarda qildi. Qachongacha va bunaqa bolalarimiz xor-zor bo'ladi? Mana ko'rib turibsizlar, qarab turibsizlar. Bir xili, men ilgari ham bir aytdim, Telegram guruhlar bor. Mana o'sha Rossiyaga ketib turmada yotganlar onalarning Telegram guruhi bor. O'shadan urushga ketib bolasini ularning bir-biri bilan shunaqa yig'lab qilishadi. Bir onda menga tashlab turadi. Domla, yordam bering. Ama nima vakolat bor yordam bering? Qanaqasiga men? Menda bir vakolat bo'lsa-da, Rossiyaning hukumati bilan переговор, yana hisob. Nima gap? Senlarda bu inson huquqlari nima degan gap? Nega bizning fuqarolarga tajovuz qilinyapti u yerda? Nega? Degan elchixonalarga nima qilib turibsan u yerga? Sen nima uchun turibsan u yerga? Birinchi navbatda O'zbekiston vatandoshlarining nimaga manfaatini himoya qilmaysan? Nima qilib o'tiribsan u yerga? Seni nima qilib biz elchi qilib yubordik? Qancha yoningda yordamchilar bor deb. Shuhrat aka ancha mana bu sohalarda ancha kuyunchoqlik qilib yurasiz, qayg'urasiz. Assalomu alaykum. Hozir gapirilgan gaplarga to'liq qo'shilaman. Konstitutsiyaning 39-moddasini eslab ketmoqchiman. Mana shu Konstitutsiya 39-moddasi asosida biz faoliyat olib boryapmiz, yig'ilyapmiz, partiya ochishga bizga huquq bergan, lekin hukumatni o'zi hozir shu konstitutsiyaga zid birinchi navbatda qonunchilikda Ma'muriy kodeksi 201, 202 moddasini kiritishgan. Noqonuniy yig'ilishlar, mitinglar deb qo'ygan. Vaholanki Konstitutsiya 39 moddasi ruxsat berib qo'ygan bizga yig'ilishga. Qaysi ustun? Ma'muriy kodeks moddasimi yo konstitutsiyami? So'rasang o'zlaridan, bilmaydi konstitutsiyani moddalarini. Konstitutsiya ustun. Mana konstitutsiya maniki, konstitutsiya saniki, bizniki deb qo'yibdi. Yangi konstitutsiya kiritdi. Ishlamayotgan, yana takror aytaman, shu konstitutsiya. Qonunchilikda hozir 20 ming imzo bilan partiya ochish mumkin deb qo'ygan bizga, to'g'rimi? 100 ming demaydimi domla? 100 ming qilsin imzoni, 20 ming emas. Lekin to'sqinlik qilmasin. 1 million imzo yig'amiz. To'g'ri. To'sqinlik qilmasin. Mana bunaqa bozorlarda, hamma yoqda. O'zlari qonun buzayotgan, o'zlari, biz emas. Lekin bulardan bilan javobgarlikka tortib bo'lmayapti. Hukumatdagilarni ham, boshqalarni ham. Menda taklif bor. Endi istasangiz, challenge qilsak, shu hukumatni faoliyatiga baho bersa har bir fuqaro, masalan, siz boshlaysiz, domla. Hukumat faoliyatiga 2 baho deysiz, misol aytaman, yo 3 baho deysiz. Ish ishlagan baho berasiz. Har bir fuqaro chiqib baho bersin. O'shanda shakllanadi ommaviy Yaxshi taklif. bular to'g'risida fikr Yaxshi taklif. shakllanadi. To'g'rimi? Ko'rinadi. Qancha odam bilan qo'llab-quvvatlaydi, qancha odam bularga qarshi. Man Mana qancha odam hukumat faoliyatiga mana 2 baho qo'yadi. Qancha odam 3 baho qo'yadi, qancha odam 1 baho qo'yadi. Yaxshi taklif. A bundan hukumat bilsin o'zini. Qani xalq hukumatga hurmat qiladimi? Xalqni hukumatga ishonchi bormi? Va xulosa chiqaradi. To'g'ri taklif qildilar. Qonunlar ishlamayapti. Mana siz o'g'lingizni 190, Ma'muriy kodeks 199-moddasini qo'llab jarimaga solish kerak edi. Bor yo'g'i. Lekin nima qo'llash? 219 ni qo'llashdi oxiri, 277 ni qo'llolmasdan, to'g'rimi? Chunki yengil tan jarohat yetkazilgan degan. Lekin mana bu kapitan Sayfiyev videoga olganmisan degan Sardor Turg'un. Sardor Turg'un uchta edi ular. Sayfiyev Sayfiyev ham bor. Yonida turdi. Video olganmisan degan joyda body kamerasi ishlamagan. Qanaqasiga ishlamagan? Ishlab turgan joyda ishlamay qolgan. Urgan paytda ishlaganmi desa, yo'q, akkumulyator o'tib qoldi dedi. Sabab bor, bahona bor. Bu bahona. Tuhmat qilyapti. Keyin olib ketayotganda yana kamera ishlayapti. Lekin именно shu paytda ishlamagan kamera. Lekin buni na sud, na prokuratura inobatga oldi. Asossiz mana qamalib ketdi. 219 ni qo'llashdi. Hokimiyat vakiliga Uni nisbatan qamalganini hamma biladi. Birinchidan, Shunga mening o'xshagan yonimda holatlar bo'lgani doim. Doim mana shu faol bo'ldi. Andijonda ham, Farg'onada ham, hamma joyda. Ham siyosiy faolligi, ham mening o'g'limligi tufayli endi shunaqa endi u qasoskorlar bular. Bular qasoskor. Biz huquqimizdan kelib chiqib partiya tuzamiz deyapmiz. Bizda ular mana bunaqa Huquq bormi bizda? Domla? Mani nazarimda huquq yo'q. Yo'q, bizda xalqimizda siyosiy huquq yo'q. Nazariy bor teoretik, lekin amalda yo'q. Qonunda bor, amalda yo'q. Amalda yo'q. Siyosiy huquqqa ega emasmiz. O'z huquqini bilmagan xalq mana shu yerda yashaydi, domla. To'g'ri. Endi baqirang. Siyosiy huquqqa mayli, o'rta statistikadan deylik xalq mayli. U darajada. Lekin bizdagi O'zbekiston xalq shoiri ham, yo O'zbekiston xalq yozuvchisi ham, akademigi ham, O'zbekiston qahramoni ham, unisi ham, bunisi ham hech biri siyosiy huquqqa ega emas. Ular yuqori oylik olganda ham baribir qornidan yashayapti. Ular mana saylash, saylanish, tanlab saylash, o'zining vakilini nomzod qilib ko'rsatish, saylash huquqiga ega emas. Ko'chaga chiqib o'sha akademik shoirlar xalqning agar haqiqatdan oydinlari bo'lsa, chiqib e'tiroz bildirishga huquqiga ham ega emas. Domla, man fikrimni tugatib oling. Hukumatda o'tirganlar bizga, sizga o'xshagan odamlar. Faqat vakolat bergan bularga shu yerda o'tirishga. Lekin ular unutib qo'ygan kimligini. Oyog'i yerdan uzilgan. Shuning uchun To'g'ri. mana shunaqa gaplar. Partiyaga birlashish mana shu hayotimizni tubdan yaxshilash, yangi yo'lga, to'g'ri yo'lga tushishni birdan bir Yo'li. asosiy yo'li. Yo'li, to'g'ri. Qonuniy yo'l, nozo'ravon, qonuniy tinchlik bilan erkinlikka, adolatga, to'qlikka erishadigan yo'l. Ha, ammo bunga o'xshagan boydani prokurori Sulaymonov, sudyasi Sarimsoqov, ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Ahmedovlar xalqning erkinligi yo'lida o'sha kiyintirgan, o'qitgan, o'ndirgan, bugungi kunda o'zi yemay soliq orqali katta maosh to'layotgan xalqini erkiga, mana bunaqa huquqiga tajovuz qilib qarshilik qilyapti. Albatta javob beradi vaqti kelib. Marhamat, Bubisaraxon. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, assalomu alaykum, aziz qatnashuvchilar. Man shu hokimlar to'g'risida gapirsam. Marhamat. Avvalambor, o'rtoq hokimlar, siz bizani xo'jayinimiz emassiz. Siz bizani xizmatkorimizsiz. Siz bizani uyimizga kelib, kamchiligimizni gapirishingizdan oldin har bir tumanga ajratilgan davlat byudjetidan pullar qayerga ketdi, qayerga ishlatilyapti, kimlarga berilyapti, o'shalar to'g'risida hisob bersangiz xalqqa. Birinchidan. Ikkinchidan, kambag'al oilaga borib, kambag'alni sharmanda qilishdan oldin sizni bir deklaratsiya qilib ko'rishni biza xalq o'zimiz uyushtirsak. Bu hokimlar qayerdan pul olishyapti, oylik maoshi qancha, oddiy xalqniki qancha, uyda nechta xizmatkori bor, haftada har bitta bozordan, bozorkomlar tarafidan kelayotgan xarajatlarni yoki bo'lmasam firmalardan olinayotgan pullarini bir hisob kitob qilib, xalq tarafidan hisob kitob qilsak deb o'ylayman. Yaxshi O'shanda to'g'riroq bo'ladi. Yaxshi taklif. Uchinchidan, shunchalik aqlli, shunchalik dono, ozodalikni yaxshi ko'rarkan o'sha hokimlar nega o'sha oddiy xalqqa, bir atrofida boylar ko'p-ku, ne o'sha boylar tarafidan yordam berib uylarni remont qildirib bermaydi? Qancha qancha firmalardan доля olgan доля lardan bermaydi remontlar qildirib? Man ham, masalan, mana oddiy xalqman, kambag'allik reyestrida turaman. 2 yil bo'ldi, uyimni devori ag'darilib ketdida. Davlat tarafidan kambag'allar reyestrida turadigan oilalarga uyni ta'minlash uchun 20 600 000 pul berish kerak. Bu Uchinchi variant. Vazirlar Mahkamasida ko'rsatilgan, lekin man 2 yildan bu yoqda yuribman mingta bahona. Hokim bilan to'rt marta uchrashdim, hokimni to'rt marta uyimga taklif qildim: "Keling, mani uyimga, bir piyola choy beraman sizga, qanaqa ahvolimni ko'ring", deb. Ne shunaqa paytda kelmaydi bular? Shunchalik xalqqa mehribon, tozaligini yoki ozodaligini kuzatmoqchi bo'lsa, ne mani hokimim mani uyimga kelmadi? Yo'q, qaytangachi, mana yaxshi bo'ldi. Hokimlar, qarang, odamlarni uyiga boryaptida и birontasini uyida, biza gaz eksport qilamizda, biza gaz sotamiz, gaz qazib, birontasini uyida gaz yo'q ekan, hamma haliyam topdi o'tin. Ha, kul tandir. Mana oydek ko'rinyapti. Ha, yaxshi. Keyin Yaxshi aytdingiz. Hokimlar mana- Hamma xonadonlarga kirsinlar, Hech kim uyida bo'shab. gaz yo'q ekan, hammanikida tandir ekan, hammanikida o'choq ekan. Ha, ana. Xalq, mana biza xalq bo'lib Ha, yo'q, yaxshi, mana turmush darajasini ko'rsatyapti ular dunyoga. Biz SSSR davrida ham gaz berardik, sotardik. SSSR davrida shaharda hammani uyida gaz bor. Hozir ko'rsatayotgan joylarda shahardagilarni uyida ham bir xillarnikida gaz yo'q ekan. Toshkent atrofida ham gaz yo'q ekan. Yana o'zbek ayolini butun dunyoga sharmanda qilib. Keyin yana bitta narsani xalq bo'lib talab qilishimiz kerak. Shuncha bizani davlatimizda chiqadigan yer osti, yer usti boyliklaridan nega bizani ulushimizni bermaydi, biza yaxshi yashashimiz uchun? Nimaga biz endi kambag'al, qashshoq bo'lib yashashimiz kerak? Nimaga bizani hokimlar kelib uyimizga sharmanda qilishi kerak? Sabab nima? Oylik maoshimiz, например, 2 million, 3 million, 5 million, xo'p, uzog'i bilan 10 million deylik. 10 million bilan bitta beshta bolali oilaga yetmaydi. Narx navoni qarang, har kuni oshadi. Pensiyamga 62 000 pul qo'shilibdi deb oshganda, man aytyapman, xursand bo'ldim, Shavkat Miromonovich, yarim kilo go'sht yeb bugun mazza qilarkanman dedim. Endi bir oyda menga yarim kilo go'sht pulini berib qo'ydimi, chakagingni o'chirib o'tirsan dedimi? A o'zlariga qancha qo'shilibdi, shuni bir bilishimiz kerak biza ham o'sha. Va man O'zbekiston xalqidan bitta narsani iltimos qilardim: xalq birlashib, haq huquqimizni talab qilib, har bitta vazir uyini borib tekshirishimiz kerak, vaziri, qarindosh urug'ini, hokimlarni, prokurorlarni, sudyalarni, vaholanki hamma hukumatda o'tirgan tepa oliy sovet raislari, deputatlari, har bittasini uyma uy borib biza tekshirishimiz kerak. Bu bizani haqqimiz. Ular bizani kelib tekshirishga haqqi yo'q. Nimaga deganda, shu joylarni biza ularga yaratib berib qo'yamiz, oylik maoshini ham biza to'lab qo'yamiz. Ular отдельно mahallalarda yashaydi, отдельно элитный mahallalarda yashashadi. Ha? Nimaga endi bizani O'chog'i yo'q ularni. Bizani ishimiz bizga xo'jayin. Bugun shanba, oldingi shanba muloqot qildik a. Kelinglar deb bir taklifni o'rtaga tashladim. Mana xorijda mehnat muhojiri bo'lib yurganlar. Bir dekabr oyidami, ha, noyabrda oxirimi, dekabrdami, bir kunni e'lon qilaylik. O'zbek xalqi birlashadigan kun deb e'lon qilaylik. Muxolifat kuni deb e'lon qilaylik. Muxolifatdagi Xaloskor xalq demokratik partiyasiga birlashadigan kun deb e'lon qilaylik. Mana shu e'lon qiladigan o'sha dekabr oyida, misol, kunni mo'ljallab, xorijda mehnat muhojiri bo'lib yurganlar, oilalaring bag'riga qaytinglar deyapmiz. Biz sizlarni O'zbekistondan Rossiyaga xorizorlikka, Turkiyaga borib turmalarga tushinglar yoki u yerdan majburiy tartibda Rossiya Ukrainaga urushiga sizlarni safarbar qilinadi, qilaylik demayapmiz. Sizlarga biz aytyapmizki, O'sha dekabr kunida bir kunni rasmiy kun sifatida e'lon qilsak, birlashadigan kun deb, shuni mo'ljallab oilalaring bag'riga qaytinglar. Ancha vaqtdan beri ayollaring ko'rgan yo'qsizlardi. O'g'il qizlaring qachon adam keladi deb kutardi. Kim oilang bag'riga kelasan, sendan nima talab qilinadi? O'sha mahallangda hamma xonadonga mana o'sha blanka, imzo blankasini turibdi-ku. Ha, o'shani qo'l qo'yasan, mahallangda o'sha bitta ikkita faol chiqadi, o'sha turib yig'ayotgan. Ha, yig'adi, bizga olib kelib topshiradi biz turgan joyga. Mana xalq birlashadi. Ichkaridagi yoshlar o'sha kuni siyosiy oyoqqa turinglar deyapmiz. Endi mana 4 milliondan ortiq pensionerlar bor. Mana Abduqodir aka, mana akam, Narif aka aytyapman. 70, 65 deylik. 75, mana akam 78dalar. Navqiron 50 marta o'tirib turadilar, aytib qo'yay. Ya 70 mi aka? 50. 50, 50 yana. Mana o'rganish kerak akamni. Endi mana o'sha 4 milliondan ortiq katta yosh pensionerlar. Kelinglar, shu jamiyatni mana bunday xarob, shunday bir erksiz holatga olib keldik qo'rqoqlik tufayli. Kelinglar, bir oxiratlaringni obod qilib, bir oyoqqa turib, yoshlarga madad bo'lib, oyoqqa turinglar siyosiy o'sha kun birlashadigan kun. Nima dedingiz, Abduqodir aka? To'g'ri. Ha, kelinglar, nima talab qilinyapti, nima ketyapti sizlardan? O'sha birlashadigan kunga to'ldirib, imzo qilib, yig'ayotgan joyda o'sha blankalarni topshirasan. Ha, yangi hayotni boshlaymiz. Mamlakatimiz to'g'ri yo'lga tushadi. Ha, o'sha to'g'ri yo'lga tushganimizdan keyin erkinlik ham bizniki bo'ladi, haqiqatan bo'ladi, dodvoy ham demaymiz. Mana bugungi kunda nihoyatda xalqimizni nomiga ayollarimizni mana himoyasizligi tufayli, iqtisodiy, moliyaviy jihatdan nochor holatga tushib qolganligi tufayli bunday holatlarga o'ta sha'nimizga, ayollarimiz sha'niga shunaqa yomon fikrlar mana ko'p davlatlarda paydo bo'ldi. Ha, bu qanaqasiga? Ha, bu qandayga biz bu millatmiz? Mana bu narsalardan xalos bo'lamiz. Bizning xalqimiz ham bir erkinlikka erishadi. Erkin bo'lgandan keyin o'sha haqiqat mamlakatda qaror topadi. Erkinlik, haqiqat bo'lgan joyda taraqqiyot bo'ladi, rivojlanish. Ha, farovonlikka erishiladi. Avlodlarimiz bizdan ham yaxshi yashaydi. Mana ular ham rivojlantirib boradi. Shunday qilaylik deyapmiz. Nimasi qiyin? Kelinglar, bir o'zbek ham o'ziga xos insoniyat tarixida bo'lmagan o'sha bir kunda birlashadigan kun bo'lsin deyapmiz. Endi o'sha birlashadigan, e'lon qiladigan kun uchun biz mana tashabbuskorlar bir qismimiz. Ha, hammamiz birga oyoqqa turamiz, mana bilamiz qancha hozir tashabbuskorlar soni qancha bo'lib ketganligini. O'sha biz nima qilishimiz kerak? O'sha bir kunni, birlashadigan kunni e'lon qilish uchun rasman biz tashkiliy qo'mita tuzamiz, yig'ilishlarni qilamiz, qarorlarni chiqaramiz, ro'yxatni mumkin 500 tashkiliy qo'mita tashabbuskorlar deb, va mumkin kerak bo'lsa 1000ini ro'yxatini beramiz, ta'sis syezdi o'tkazadigan kunni beramiz, syezd o'tkazamiz, o'sha kunni e'lon qilamiz. O'sha bir kunda birlashadigan kunni e'lon qilishimiz uchun biz tashkiliy qo'mita tuzishimiz kerak, qarorlarni qilamiz, ta'sis syezdini o'tkazamiz, programma, nizomlar, dasturlar yana bir marta qarab chiqadimiz, boyib tasdiqlaymiz, rahbar organlarni saylaymiz partiya va o'sha kuni yoppasiga imzo yig'iladigan kun xorijdagilar o'sha vaqtlarni mo'ljallab oilasi bag'riga ommaviy qaytish kerak. Qachongacha xorijda ro'y beradi? Jo'rat aka bitta masalani aytdi. Tanqidiy qaraydilar, ichimizda bo'lish kerakda, shunday qattiq tanqid qilib turadigan. Jo'rat aka aytdilarki, shu bitta tomonni hisobga olishimiz kerak. Shu ishini tashlab qaytarmikan? Keyin u Rossiyalardan $300 kelish kerak. Bu ular tangalab pul topaman deb beribdi. Shuhrat aka. Biz nima? Urushga bor deyapmizmi o'sha kunni? Rossiyaga xorizorlikka bor deyapmiz. Biz oilangni bag'riga kel, o'sha kunlarni mo'ljallab deyapmiz. Ha, oilang, ayoling seni yillab ko'rgani yo'q. O'g'il qizlaring ko'rgani yo'q. Qarta yo'lida necha millionlab ko'kini sarflab yubordik dedim. Ha, shuni ha, endi kelinglar. Bir o'zbek xalqi dunyo insoniyat tarixida qilinmagan ishni qilaylikda, o'sha bir kunda shunday birlashaylikki, dunyo mana o'zbek o'z yo'lidan bir kunda birlashgan ular. Bir kunda yangi yo'ldan yangi hayotda qurish sari boshlagan degan mana betakror yo'lni qilaylik deyapman. Ana shunday yo'lga tushgandan keyin mana bunday bu oyda tuman prokurori Sulaymonovni o'rniga, Ichki ishlar boshqarmasi Ahmedovni o'rniga, sudyasi Sarimsoqovni o'rniga haqiqiy bizga xizmat qiluvchi farzandlarimiz, o'g'il qizlarimiz o'tirib ishlab boshlaydi. Ha, bular qabul qilgan qarorlar, chiqarilgan hukmlardan doim biz duo qilamiz. Qanaqa adolatli farzandlarimiz bor deb. Kimda nima fikr bor? Mana taklif bor edi. Mayli, men sizga gapir. Ha? Shu kunni 8-dekabr kuni qilib 8-dekabr konstitutsiya kuni. Maslahatlashamiz, maslahatlashamiz, maslahatlashamiz. Mana maslahatlarimiz, mana bo'lmasa yana biror kunda bir 50-60 ta, 100 ta yig'laylik, maslahatlashaylik. Biz bugun bu asosda bizdan boshqa yo tepada o'tirganlar bir narsani bilish kerak. Biz 21-asrda yashayapmiz. Ilmiy texnika progressni rivojlangan davrda yashayapmiz. Bu oldingi 18, 19-asrga qanday qilib xohlasa ham endi bizni qaytarolmaydi hech kim. Har bir uyda televizor bor. Har bir kichkina bolalarni qo'liga hammasida kompyuter nima bor? Telefon. Telefon bor, kompyuter bor. Jahonda nima ketyapti, qanday yaxshiliklar bo'lyapti, qanday voqealar yuz beryapti. Hammasini ko'rib o'tiribdi xalq. Shuning uchun orqaga qaytish yo'q. Kimda kim bizni shunday ushlab turaman, bosim qilaman, qism qilaman, u qilaman, bu qilaman deydigan bo'lsa, u uni umri qisqa, uzoqqa borolmaydi u odam. Borolmaydi. Chunki xalq mana 20 yil hammamiz birga boshladik, shu partiyani birga yurdik. Mana 6 yil, 70 yilga ketyapti. Shu vaqt oralig'ida hozir mana internetda o'tiribmiz doim. Domla nima desa, deganlarni tarqatib o'tirish bizni asosiy vazifamiz. Chunki xalq bilsin. Chunki hozir mana bu faollarni men nima aytmoqchiman? Faollarning soni shu 20 yilga nisbatan endi 10 barobarga ko'payib ketdi desam, men xato qilmagan bo'laman. Lekin ko'pchiligi nima to'xtatib turibdi? Qo'rqinch. Joylardagi bosimlar. Hokimlar, hokimlarning keyinidagi kuch ishlatar tizimlari mana shular bosim qilib turibdi. Xalq qo'rqinchda. Yo'q, qo'rqinch ancha cheklangan aka. Yo, cheklangan ayrim joylarda. O'z huquqini bilmaydi xalq. Ha, mana shu Mana bosim bo'lyapti. Shuning uchun ko'pchilik mana endi sekin-sekin hozir internet orqali, mana bizni faollarimizni chiqishlari orqali, mana Shuhratjonni ham kanali bor, nimada, YouTube'da bizni Oybekni ham YouTube'da kanali bor, domlani kanallari bor. Shulardan o'zi huquq nimalarini ham hozir xalq ancha muncha o'rganib qoldi. O'rganib qoldi. Shuning uchun mana man hech nima demayman, masalanki, shu kelgusi safar o'sha imzolarni to'plash nimasida oldingi yillarga nisbatan hech qanaqa qiyinchilik bo'lmaydi. Qiyinchilik bo'lmaydi. Chunki mana blankalar juda o'ylab, qattiq o'ylab, Shu aql bilan tayyorlangan. Bu imzolar buni ko'rsa, odamlar o'zi, lekin mana buni har bir odam ko'rib juda yaxshilab tushunib olishi kerak. Har bir a'zo bo'laman degan odam ana qonunlar, qaysi статья lar hammasi ko'rsatilgan bu yerda. Shunga nisbatan ish tutsa, ish kuchli tizimlari, ana участковый lar deb aytaylik endi, asosan участковый larku joylarda bosim qiladiganlar. Hech narsa ham qilolmaydi. To'g'ri. Agar bir narsa qilaman desalar, kimda kim участковый yo so'ngga o'xshagan kuchli tizimlarning odamlar o'zlarining ertangi kunlarini o'ylasin. O'zlarining farzandlarining ertangi kunini o'ylasin. Doim ularni u nimasiga, peshonasiga yozgan yo'q. Oxirigacha sen 100 yil sening oilangni chiqqan tuqqan bolalaring, nevaralaring militsiya bo'ladi, prokuror bo'ladi deb hech kimni peshonasiga yozib qo'ygani yo'q. Shuning uchun xalq bilan birga bo'lsin ular. Xalq to'g'rilasin. Yaxshi. Xalq birlashishi kerak. Mana unda maslahatlashamizda yana o'zi bir ko'proq yig'ilamiz, bir 50-60 nafar yig'ilib, chuqur maslahatlashib, taklif qilib kelinglar desak, hamma joydan keladi. Nihoyatda o'sha meni tashabbuskor guruh tarkibida deb hisoblovchilar soni nihoyatda ko'p. Endi qani o'sha bir kunga xalqimizni man o'sha tushuntirish ishlarini kuchaytirib, o'sha e'lon qiladigan kunimizga tayyorlab borishimiz kerakda. Mana har bir ko'rsatuvimiz, mana biz hozir bir 3 ta YouTube kanalidan ketyapti. Shuhrat aka kanalidan, Oybek kanalidan, bizni kanaldan, undan tashqari o'sha suhbatlarimizni, muloqotlarimizni qisqartirib yana nechta kanallarda ketyapti Oybek? Jahongirlar orqali ko'plab deyapti. Yoshlar ishiga ham ko'plab, ular kesib-kesib boshqa kanallar, Instagram boshqalardan qo'yyapti. Mana buni tushuntirish ishlarini birlashish yo'lida, qonuniy yo'ldan borib birlashish yo'lida birlashishimiz bu zarurat ekanligini. Xohishda emas, zarurat. Agar biz bir erkin xalqqa aylanishni maqsad qilgan bo'lsak, boshqa xalqlarga xizmatkor bo'lib qolishdan nafratlanadigan bo'lsak, uchinchi, ikkinchi sortli darajali xalqqa aylanmaymiz desak, birlashishimiz kerak. Agar avlodlarimizni, nabira, chevara, evaralarimizni hayotini bir o'ylasak, ular shu mustaqil, erkin o'sishini hozirdan tasavvur qilib, ularga mana shunday jamiyatni qoldiramiz deb agar maqsad, niyat qilgan bo'lsak, albatta birlashishimiz kerak.